barchaga assalomu alaykum Siz youtube kanalimda ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman demak kanalimizga birinchi bo'lsangiz obuna bo'ling videoni oxirigacha ko'ring fikr mulohazalaringizni kommentariyada qoldiring videoni barchaga maksimal darajada de ulashing demak bugungi mavzumiz onlayn ariza topshirish davlat test markazini testlarda ishtirok etish ya'ni universitetga kirish imtihonlari uchun demak azizlar birinchi navbatda my nuqta saytiga kiramiz agar siz ro'yxatdan o'tmagan bo'lsangiz ro'yxatdan o'tish tugmasini bosib telefon raqamingiz o'zingizga xos parol hamda captcha. hozir internet yaxshi bo'lmagan uchun ko'rmayapti mana captcha uchun shu raqamni kiritasiz va ro'yxatdan o'tish tugmasini bosasiz agar sizda login parollar bo'lsa telefon raqamni kiritib parolni kiritib kapchani qiymatini yozasiz kirish tugmasini bosasiz tak endi bu yerdan nimalar ko'rish mumkin shaxsiy ma'lumotlarni ko'rish mumkin chet tilni sertifikatini ko'rishingiz mumkin milliy sertifikatni hamda sizda bor imtiyozlarni bu avtomatik tarzda paydo bo'ladi agar sizdagi imtiyozlar avtomatik tarzda paydo bo'lmagan bo'lsa imtiyoz taqdim etuvchi vazirlik yoki idoraga murojaat qilishingiz lozim bo'ladi demak birinchi navbatda qabul 2021 ga o'tasiz bu yerdan tugatgan oliy ta'lim muassasangizni kiritasiz masalan o'rta maktab bo'lsa qaysi davlatdaligi ya'ni qaysi viloyatdanligini ham va viloyatdan tumanga o'tasiz agar shunaqa vaziyat bo'lib qoladigan bo'lsa viloyat bosganingizda chiqmaydigan bo'lsa boshqa viloyatni bosib u yerdan tumanga o'tasiz va qaysi maktabni bitirganingiz haqida ma'lumotni kiritasiz tugatgan yilingizni kiritasiz bu yerda e'tiborli bo'lish kerak agar bu yil tugatgan bo'lsangiz siz to'lov qilmaysiz agar bu yil emas boshqa eskiroq muddatda to'lagan bo'lsangiz tugatgan bo'lsangiz to'lov amalga oshirishingiz lozim bo'ladi hujjat seriyasi ya'ni shahodatnomani seriyasi hamda raqamni kiritishingiz lozim bo'ladi hamda saqlash tugmasini bosasiz va qabul 2021 qismiga o'tib bu yerda keltirilgan shartlar bilan tanishasiz shartnoma shartlarini qabul qildim deb yozishingiz lozim bo'ladi e'tiborli bo'ling deb bizga xabarnoma aytilyapti ta'lim shakli va ta'lim tilini tanlayotganda e'tiborli bo'ling ta'lim yo'nalishlari tanlanganda kamida bitta ta'lim yo'nalishini tanlash majburiy qolgan ta'lim yo'nalishlarini tanlash ixtiyoriy tanlangan oliy ta'lim yo'nalishlari ketma ketligi qat'iy hisoblanadi endi e'tibor berishimiz uh, kerak bo'lgan narsa tanlov ustuvorligini belgilash davlat granti yoki davlat granti va to'lov kontrakti agar siz davlat grantini tanlaydigan bo'lsangiz sizni o'sha to'plagan baliniz davlat grantlari asosida belgilanadi a ana shu ro'yxat ichidan olinadi agar siz davlat granti va to'lov kontraktini bosadigan bo'lsangiz ham davlat granti ham to'lov kontrakti asosida sizni ballaringiz reytingga ko'rinadi uh, demak sizda to'liq ma'lumot berilyapti siz ustuvorlik sifatida davlat granti va to'lov kontraktini tanladingiz bunda siz ta'lim yo'nalishining qat'iy ketma ketligi asosida davlat granti siz tanlagan yo'nalishda davlat granti asosida qabul parametrlari ajratilgan bo'lsa va to'lov kontrakti asosida qabul parametrlar doirasida ishtirok etasiz deyapti de. ya'ni aytyapti agar siz birinchisida qabulda o'tmasangiz ikkinchisiga ikkinchisi bo'lmasa uchinchisiga va hokazo beshinchisida tanlovda ishtirok etasiz deyapti bu ta'lim yo'nalishi qat'iy ketma ketligida amalga oshiriladi deyapti agar davlat grantini tanlasangiz siz grantlar orasida bo'lasiz albatta grant parametri ajratilgan bo'lsa ya'ni birinchisi davlat grantiga tavsiya etilgan etilmagan bo'lsangiz ikkinchisiga o'tadi to'lov kontraktiga o'tmaydi ya'ni faqat grantda o'qishni xohlasangiz mana shu grantni bosasiz faqat grantlarni ichida siz nima deydi baliz aylanadi agar sizni baligiz o'sha grantlar ichida joy olmasa siz, siz talaba bo'lmaysiz tasdiqlash tugmasini bosasiz maqsadli qabul tasdiqlash tugmasini bosasiz va test topshiradigan hududingizni belgilaysiz masalan namangan viloyati qaysi ta'lim shakli bo'lsa o'shani ta'lim tili bo'lsa o'shani tanlaysiz test topshirishni ham o'ziz tanlashingiz kerak endi e'tibor berish kerak qaysi universitetni birinchi tanlasangiz keyin ikkinchisiga yo'nalishingizni yozasiz birinchisi masalan xohlagan universitet ikkinchisi o'zizga yoqqan o'ziz kirmoqchi bo'lgan yo'nalishingizni <laughs> tanlaysiz undan so'ng sizga e'tibor berayotgan bo'lsangiz fanlar majmuasi beriladigan balli maksimal ball hamda bakalavr yo'nalishiga mos ikkita fan sizga ballari ko'rsatilyapti hamda beshta fan bo'yicha jami necha ball olishingiz mumkin mumkinligi ko'rsatib o'tilmoqda bir yuz besh dona test ishlanar ekan maksimal bal ikki yuz sakson besh ekan hop endi yana tepaga chiqib ikkinchi oliy ta'lim muassasasni muassasani tanlasangiz o'shanga mos bo'lgan turdosh bo'lgan nimalar oliy ta'lim muassasalari yo'nalishlari ko'rsatiladi hokazo o'qib turib beshtagacha bemalol hujjatlaringizni topshirib saqlash tugmasini bosishingiz mumkin saqlash tugmasini bosganingizdan so'ng albatta sizga sms kod boradi sbs kodni kiritishingiz lozim ya'ni bu o'zgarishlarga uh, rozi ekanligingizni bildiradi tasdiqlash tugmasini bosasiz va arizangiz qabul qilinadi um, ro'yxatga olingan sanasi hamda siz uchun to'lov kvitansiyasi uh, aytiladi bu to'lov kvitansiyasini xohlaysngiz click orqali xohlasangiz hmm, boshqa parametrlar orqali ya'ni bankdan topshirishingiz mumkin bo'ladi xullas oddiy mana shu o'zingizni ehtiyot qiling talabalik vaqtiga muyassar bo'ling deymiz o'zingizni ehtiyot qiling kanalimizga obuna bo'lishni albatta unutmang fikr mulohazalar savollar komentariyaga xayr